Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar va o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan IELTS ni writing bo'limidagi asosiy bizni 7 balldan o'sha band 7 olishimizda qiladigan asosiy xatolarimiz, demak o'shalarni band 7 olishni oldini olib qoladigan xatolar ustida gaplashib o'tamiz. Qani ketdik. Okay. Birinchi qiladigan xatoimiz. Demak, following miss. Demak, miss nima? Miss bu afsona, mif. Oddiygina aytadigan bo'lsak, ko'pchilik kandidatlar va o'quvchilar ushbu ko'pchilik instruktorlar va internetdagi instruktor har xil o'qituvchilar tomonidan beriladigan afsonalarga ishonib ko'pchilik xato qilishadi. Ya'ni ular aytishi mumkin miflardan bittasi aytaylik, don't use I, me, I think. Demak, mana bu yerda bitta savol qiynaydi. Ya'ni agar biz I, me, I think ni ishlatmaydigan bo'lsak, essayimizda qanaqa qilib criteria'ni qarasak, o'sha task achievement'da band 7 ni urish uchun albatta clear positions ko'rsatishimiz kerak. Biz I, me, I think ni bermasdan clear position ko'rsatishda anchagina qiyinchilikka uchrab qolamiz. O'shaning uchun ushbu qiladigan xatoimizni qaytarmasligimiz kerak. Va ikkinchi miflardan bittasi, ikkinchi afsonalardan bittasi create fake examples. Ya'ni bergan ideyamizni albatta fake. Bergan ideyamizni kuchliroq ko'rsatish uchun, uni support qilishimiz uchun ko'pchilik o'sha miflardan bittasi, o'sha ko'pchilik ustozlar yoki o'sha asosan internetdagi instruktorlar ham fake example tuzib olishing kerak deydi. Ya'ni fake example bilan support qilishimiz kerak ideyani deyishadi. Bu fakeligini men instruktor examinerlar check qilayotgan examinerlar albatta farqlay oladi. Chunki example berilgan fake example ning ma'nosini o'qib ko'rib, o'sha biz old yoki strange deymiz, ya'ni non natural yoki o'sha g'alis tuyulib qoladi fake example bilan ideyamizni support qilmoqchi bo'lsak. Bu o'sha asosiy ko'pchilik kandidatlar o'sha mifni follow qilganligi, afsonani follow qilganligi, qanaqa miflarni follow qilib qiladigan xatolardan bittasi. Xo'p, ikkinchi qiladigan xatolarimizdan bittasi using wrong materials, ya'ni xato materiallardan foydalanish. Bu faqatgina writing section uchun emas, boshqa material, boshqa sectionlar, ya'ni boshqa bo'limlar uchun ham. Hozir qiladigan asosiy xatoimiz xato material foydalanganimizda har xil xato bo'lgan, ya'ni IELTS'ga tegishli bo'lmagan strukturalar yaratilgan, qanaqadir o'ylab topilgan strukturalar yoki oddiy grammatikadan ham aytaylik, ba'zi topiklarimiz bor IELTS'da, daje IELTS'ning standartiga javob bermaydi. Ya'ni savol turlari boshqacharoq holatda talqin qilinadigan holatlar duch kelishimiz mumkin ba'zi materiallarda. Va albatta yaxshi instruktor, yaxshi IELTS instruktorlar yordamida ularni ustozlarni ko'magida ularga o'sha material tanlashda ham juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak va bu asosiy bitta ko'pchilik kandidatlar 7 skor, 7 balni olishda writing sectionda qiladigan xatolardan bittasi hisoblanadi va men asosan Cambridge University Press kitoblarini masalan tavsiya qilgan bo'lardim. Ayniqsa shu savol turlarini tanlashda har xil IELTS'dagi IELTS'ga oid bo'lgan website yoki non-Cambridge kitoblardan, non-Cambridge materiallardan foydalanmasdan Cambridge University Press materiallardan foydalanishni tavsiya qilgan bo'lardim. Ayniqsa savol turini tanlashda. Xo'p, uchinchi qiladigan xatoimiz focus on forms rather than meaning. Demak, forms bilan meaning tagiga chizamiz. Forms nima? Bu ingliz tilidagi terminologiyalardan bittasi, ya'ni formsga biz kiritishimiz mumkin. Bular grammar structures, va templates. Demak, va vocabularies. Grammar structures. To'g'ri, bizning kriteriyamizda 25% grammar structure, lexical resources and joyimiz bor, ya'ni lexical resource bu vocabulary sectionimiz.
Xo'p, grammar structure deganda form, ya'ni grammar structure deganda men fixed grammar structure aytmoqchiman. Ya'ni ba'zi IELTS o'sha aytganimizdek videolarda IELTS instruktorlar tomonidan beriladigan maslahatlarda IELTS uchun obязательный o'sha essayingda bitta body paragrafingda conditional deb bitta type'ini, conditional to yoki string ishlatgan yoki relative clause ishlatgan yoki mana shunaqa misol mana shunaqa nima deydi? Fixed, ya'ni qolipdagi grammatika strukturalarini ular sanab berishadi ishlatish uchun. Va keyin template'lar ham xuddi shunaqa narsa, daje introduction dan boshlab conclusiongacha maxsus qanaqadir frazalar berilgan va o'sha frazalarni o'sha qolipni olib boshqa har qanday essay turiga va har qanday topikka, masalan, mavzuga biz buni joylatib keta olamiz. Buni eng yomon tomoni shundaki, bu template'lardan examinerlar sizni writingingizda tekshiradigan examinerlar allaqachon xabardor. O'shaning uchun qochishimiz kerak va vocabulary'lar. Vocabulary ham xuddi shunaqa, qanaqadir maxsus C1, C2 kitoblar yoki tavsiya qilinadigan IELTS uchun balance score uchun olinadigan deb reklama qilib chiqadi. C2 vocabulary'lar, buni ishlatsang IELTSdan buni olasan, bunaqa skor olasan degan. U so'zlarni ishlatib, ya'ni so'zlarda word for wrong choice qilib qo'yishadi, xato tanlov qilib qo'yishadi, o'shani hisobiga o'sha bermoqchi bo'lgan ma'nosini, convey qilmoqchi bo'lgan ma'nosini o'sha body paragraph bo'ladimi, oddiygina gap bo'ladimi, xatolikka yo'l qo'yishadi. O'shaning uchun form ushbu narsalarga, ushbu sanalgan formalarga focus qaratishdan ko'ra asosan meaningga ko'proq ma'no qaratganimiz yaxshi. Chunki ma'noni bize convey qilishimiz uchun o'z holatida o'sha kerakli bo'lgan grammatika strukturalar ham, vocabulary ham o'zi tabiiy, o'sha natural chiqish kerak bo'ladi. Keyingi, ya'ni 4-chi qiladigan xatolarimizdan bittasi writing process. Faqatgina IELTS emas, har qanday writing yozayotganimizda, daje o'sha dissertatsiya bo'ladimi, har qanday holatlarda ham writingni academic performance da albatta bizani proseslarimiz bor. Birinchi qiladigan prosesimiz reading. Ya'ni bizaga berilgan o'sha savolni reading the question deb o'qilamiz, ya'ni savolni o'qishimiz kerak. Savolni o'qishdan maqsad nima? Savolni o'qishdan maqsad shundaki, bizdan nima so'ralyapti, o'sha narsani aniqlab olishimiz kerak. Va ikkinchi qiladigan stepimiz thinking. Savolni o'qidik. Biz nimani cover qilishimizni, nimani ochib berishimizni aniqlab oldik va endi thinking stepga kelib, thinking phase'ni ola olishimiz mumkin. Ya'ni thinking ushbu stepda savolga qanaqa approach qilamiz? Ya'ni aytaylik agree disagree question. Qaysi pozitsiyani olmoqchimiz? O'sha haqida bosh qotiramiz. Va 3-chi stepimiz ushbu stepimiz planning. Planning, ya'ni planning ideas or brainstorming ideas deb olishimiz mumkin. Planning, shu planning qismimizda biz uje savolga approachni aniqladik. Qaysi tomonni ochib bermoqchimiz, aniq bu tomonni aniqlab olganimizdan keyin o'sha approachni olib, ideyalar bo'yicha, ideyalar ustida ishlashimiz kerak. Faqatgina ideyani yozgan bilan bo'lmaydi, ideyaga asosan supporting detail'larni, ya'ni example bo'ladimi yoki ochib berish uchun ishlatmoqchi bo'lgan qisqagina keywordlarni ham albatta planning qismida kiritishimiz kerak bo'ladi. Va 4-chi phase'imiz writing. Va bu yerda biz yozishni boshlashimiz mumkin, chunki biz savolni bilamiz, approach'imiz bor, ideyalarimiz bor, hamma example'lar bor va writing'ni boshlaymiz. Writing'ni tugatdik deylik va oxirgi qismimiz checking. Oxirgi etapimiz checking. Uzog'i 3 minut, 5 minut vaqt writing har doim practice qilganimizda ham asosiy imtihongacha checking uchun vaqt qoldirishimiz kerak. Chunki har qanday kandidat higher level bo'ladimi, daje o'qituvchilar ham hattoki under pressure bo'lgan holatda xato qilish ehtimoli bo'ladi. Ya'ni oddiygina subject verb agreement deymiz, ya'ni egani shaxsonda moslashishi. Oddiygina aytaylik he failed deb qolish mumkin, he fails o'rnida. O'rniga misol uchun shunaqa oddiy qisqa aytadigan bo'lsak, pre-intermediate elementary xatolarni ham artikllarda shunaqa holatlarda ham xato qilish ehtimoli bor. Under pressure bo'lganimizda, time pressure bo'lganda albatta. Xo'p. Bitta
savolimiz bor endi. Xo'p, ushbu feyzlarni follow qilmasa, agar nima bo'ladi deb so'rashingiz mumkin. Masalan, bittagina planning qismini oladigan bo'lsak, agar biz planning qismida ideyalar ustida ishlamasak, yetarli bo'lmoqda body uchun 2ta ideya, body 1 uchun, body 2 uchun 2ta ideya qilmadik. Bizda ideyalar yo'q. O'yinimiz yozib keta olamiz deb o'ylaymiz. Xo'p, yozishni boshlaymiz ushbu etapdan. Aytili introduction yozdik, thesis statement yozdik, body 1 ni yozdik. Body 2 ga kelganimizda ideyamiz kelmay qolish ehtimoli bor. Xo'p, shunaqa holatda nima bo'ladi? Shunaqa holatda o'quvchilar, kandidatlar xo'p, out of topic bo'lib ketishga majbur bo'lib qoladi. Chunki vaqt ketyapti, vaqti kam qolgan, uje body 2 ni yozish kerak. Asosiy bu yoqda yozilgan ideyasi yo'q, on topic bo'lgan, ya'ni topikdagi topikka tegishli, relevant bo'lgan ideyamiz yo'q, uje kallamizga kelgan birinchi bo'lgan ideyani yozib olish ehtimolimiz juda ham katta va yozganimizdan keyin out of topic bo'lib, bizda task achievement birinchi beradigan 25% beradigan o'sha criteria task achievement qismida bizga kamroq ball, pastroq ball olish ehtimolimiz katta bo'ladi. Xo'p, va bizning oxirgi qiladigan xatolarimizdan bittasi. Xo'p, carrying topic. Xo'p, carrying is a general topic instead of the specific issue in the question. Demak, har bir savolda qanaqadir maxsus savol mavzu ko'tarilgan bo'ladi va o'sha mavzuni ochib berishni o'rniga bu yerda o'sha mavzuni yondash uchun berilgan general topicni cover qo'yishimiz ham bizni 7 ballimizda 7 score olishimizdan asosiy to'siq bo'ladigan narsalardan xatolardan bittasi. Buni analiz qilish uchun kelinglar savoldan foydalanamiz. Topic. Bizda topikimiz bor va questionimiz bor. Kelinglar o'qib analiz qilamiz. Many people choose to travel abroad to learn foreign languages instead of studying in their hometown. Ha, bizda berilgan general topicni aniq qilib olamiz. Demak, bizga berilgan general topicimiz to learn foreign languages, ya'ni xorijiy tilni o'rganish. Xo'p, berilgan o'sha questionda berilgan asosiy specific issue'miz shundan iboratki, ya'ni xorijiy tilni o'rganishni abroadda, ya'ni chetga chiqib xorijiy mamlakatda o'rgangan yaxshimi yoki in their hometown, o'zini uyida mamlakatni tark etmagan holatda o'rgangan afzalligi ko'pmi? Ya'ni bu savolni ham ko'rishimiz mumkin. Asosan buni advantage, disadvantage, outweigh, type deb har xil nimada aytishadi. Demak, advantages of learning a new language in this way. Demak, in this way buni aytadiki, ya'ni bu o'sha aytilgan way bu abroadga chiqib, chetga chiqib travel qilib sayohat, chetga sayohat qilgan holatda o'rganish. Outweigh degani, ya'ni advantage disadvantagedan ko'proqmi? Ha, advantage disadvantagedan ko'proqmi ushbu yo'l? Demak, tushundik. General question, general topicimiz bor, learning foreign languages. Demak, specific issue'miz traveling abroad to learn foreign languages or staying in their, just studying in their hometown. Uyda o'rganish. Uy o'zini mamlakatida va chetda o'rganish. Demak, specific topic. Xo'p, biz qilishimiz mumkin bo'lgan xatoimiz shundan iboratki, criteria'ni band 5, band 6, band 7 holatlarini task achievement sectionini, ya'ni o'sha taskni ochib berish sectioniga qaraydigan bo'lsak, bizda ikkita, xo'p, berilgan ikkita tomonimiz bor va advantage va disadvantage. Xo'p, aytadigan bo'lsak, agar faqatgina abroad haqida gapirib, hometown haqida ochib bermaydigan bo'lsak, ya'ni birinchi qism va ikkinchi qism. Abroad haqida gapirib, hometown haqida gapirmaydigan bo'lsak, biz juda ham katta xato qilamiz va o'sha criteria 5-chi nimasiga to'g'ri keladigan covers the topic partially degan qism bor, ya'ni topikni qisman, ya'ni bir tomonini ochib berish, ya'ni qismangina ochib bergan bo'lamiz va 5-5.5 atrofida biz ball bilan chegaralanib qolishimiz mumkin. Agarda ikki tomonni ham ochib berib yoki abroad qismini hometownga nisbatan ko'proq cover qoradigan bo'lsak va kriteriyani 6 bandiga qarasanglar ko'rishimiz mumkin. Demak, bitta qismi boshqa qismga nisbatan
ko'proq, xo'p, ochib ko'proq yoritilgan, ya'ni bittasi ikkinchisiga nisbatan balandroq holatda turibdi. Xo'p, va kriteriyani task achievementni o'sha 7-chi band score nimasiga qaraydigan bo'lsak, u yerda aytilgan, ya'ni address the task all task fully, demak balance in balanced way, ya'ni ikkita tomonni ham to'g'riligicha ochib berib, ham advantage disadvantage'larni sanagan holatda biz to'g'riligicha ikki tomonni ham bir xil balanced holatda beradigan bo'lsak, demak biz 7-7.5 ratingimizdan task achievement section, ya'ni 25% task achievementdan yuqori ball olish ehtimolimiz juda ham ko'p bo'ladi. Umid qilamizki, bugungi videomiz sizlar uchun foydali bo'ldi. Xo'p. Bundan da qiziqarli videolar hali oldinda. Bizni kuzatishda davom eting.